بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تولى بنفسه تقسيم الميراث بين الورثة بقوله يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين إلى آخر الآية والصلاة والسلام على من قال من ترك مالا فلورثته وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bugungi juma mavizamizning mavzusi islomda meros mavzusi hisoblanadi. Meros so'zi lug'atda moddiy yoki ma'naviy boylikni merosxo'rga ko'chib o'tishini bildiradi. Moddiy deganimiz ota-ona, demak meros egalariga, merosxo'rlarga ota-onaning yoki bir mavrisning meros qoldiruvchining boyligi, ko'chmas mulklari, shunga o'xshash narsalarning o'tishi yoki ma'naviy deganda ota-ona o'zining sha'nida, obro'yida, hattoki o'zining irqida, ya'niki irsida ba'zi narsalarni zurriyotlarga o'tkazishi. Masalan, otaning obro'sini bolasiga o'tishi bor. Bir ajdodning avlodga shan o'tishi bor. Xuddi shunday ota-onani irsiyatini ham farzandga o'tishi bor. Bular ham hammasi meros deyiladi. Ammo bugungi, demak, juma mavzusi bo'lgan meros masalasi aynan moddiy boyliklarni, ko'chmas mulklarni meros xo'rlariga berilishiga nisbatan kelgan. Qur'onda varisa Sulaymonu Davuda deydi Alloh taolo. Sulaymon alayhissalom payg'ambarlik va podshohlikni otasi Davud alayhissalomdan meros qilib oldi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Aba'ukum va abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an aqrabu lakum naf'an faridatan minalloh innalloha kana aliman hakima deb marhamat qilyapti. Ya'ni ota-onalaringiz va farzandlaringizdan qaysi birlari sizlar uchun manfaatliroq ekanini bilmaysizlar. Shuning uchun meros taqsimi Allohning o'zi tomonidan belgilandi va farz qilib qo'yildi. Albatta, Alloh bilimdon va hakim zotdir. Meros masalasining ahamiyati shundan ko'rinadiki, merosni hammasi matematik hisob kitoblari Qur'onda kelgan. Alloh taolo bunisiga buncha beriladi, bunga buncha foiz beriladi deb batafsil bayon qilib bergan. Merosning shar'iy istilohiy ma'nosi marhumning barcha mol-mulklari tirik vorislariga, o'lgan emas, o'lgan odam voris bo'la olmaydi, tirik vorislarga o'tishidir. Marhumning barcha mol-mulklarining tirik vorislariga o'tishiga meros deyiladi, shar'iy istilohiy ma'nosi shu.